Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Туугандар, бүгүн Ноокаттагы кой базары тартибин баштайын, туугандар. Канчадан деп атасың ака? 10'dan az-mazdan kemi var. 10'dan az-mazdan kemi бар экен мынакей. Жакын. Кайсынысы кочкор ака? Үчөө кочкор. Мына сулгач экен, туугандар. Жакшы. Канчадан койлор, койлор? Койлор канчадан? 12 ming. Ega 15 ol. Экөө 15 миң сом. Ash qo'y burishlardan oldim. Жакшы. 15 ming oldu. Yaxshi zo'r. 15 миң сомго алынды дейт. Токтулар канчадан ака? 10'dan kemi бар. Жакшы. Базар канча берди эми ака? 17,5 бердиби? 17,5 берди дейт мага. Канчага кетти ака ушул? 15,5. 15,5. Баласы ургачыбы? Кочкор экен, 15 500 сомго сатылыптыр онда. Ha, mayli. Жакшы. Майда-майда козулар канчадан ака? Mayda qo'zlar 6,5. 6,5'dan. Kemi бар экен, туугандар. Жакшы. Сизден ака? Канчадан деп атасыз? 15'ten деп атам. Чоңдор 15'тен. Балалуу. Балалуулар 15 миң сомдон. Мынау балалуу да 15, мынау да 15. Канчадан кылды эми базар ака? 13,5. 13,5'dan. Жакшы. Сиздики канча ака? Токсыр. Канча деп атат мынаны? Кой канча кой? 12 миң сом. Канчага бербедиңиз? 8 кыlyapti. 8 кылып атабы? 7 sürüyordu bu. Козулар канчадан ака? 6'dan. 5'ten болсо бере бересизби? 5,5'данчы? 6'dan. Кайсы сатылды ака? Ana şoku. Канчага кетти ушул? Мына ушу миллионер кишиге 1000 сом пайдасына бердим. Өзүм дагы бир тартып алдым. Канча бердиңиз ака? 14 800. 14 800. Эне бала окшойт, э? Ben keyin öylece çay çekisi güçlü geçsin. Бол беребиз, пул болсун берем ака. Канчадан токсор булар? 11 mingden 11 mingden. 11 миң сомдон мына. Жалаң кочкорбу бул? Yalan koçkor. Жалаң кочкор. Men tartmayın, men tartmayın. Болду, сиз тартпайм. Канчадан бербедиңиз? Сурап атабы базар? 10 ming somdan so'rashib atadi. 10 миң сомдон сурап атат. Жакшы. Канчадай шуну эне балан? Койлор кимден ака, койлор? Канчадан ака булар? Канчадан деп атасыз? 11'ден. Бул гисар окшойт ака. Канчадан болсо бересиз ака? 10,5'dan. 10,5'dan. 10,5'dan берип берем дейт эми ака. Койлор канчадан ака? Кандай дейсиз ака? Канчадан деп атасың ака? Şunu? Ха. 45 lira. 45 миң сомдон. Семиз экен. Канча кеми бар ака? 15 кеми бар. Канча бересиң? Семиз экен да. Кайсыны алдыңыздар, аке? Канчага алдыңыздар? Канча болду, аке? 6800. 6800 сом болду. Кайсыны? Караныбы, чоңду? 8,5. Канча болду? Мыналар 6,5 миңден берем дейт туугандар. Мына Новатта арзан экенсиң да бала. Жакшы. Канчадан болду, аке, булар? Канчага бербедиңиз? 15ке бербедим. Үчөөнү? Үчөөнү. 15. Муну канчага сатасың? 8. 8 миң. 8 миң. Кайсыл 18 экен? 14 миңден. 14 миң сом. Кеми бар экен. Дың-дың кочкорлор экен, туугандар. Экөө 25пи? Жакшы берип тур. Тагынча? Yo'q, aytyapti, yarimga bermadim hozir. Экөө 25. Канча берип атат? 10 400 мынага. Семиз экен. Канчадан дейт, аке? 12 миңден дейт. 12 миңден. Канчада атасыз буларды? 12ден 35,5 алды үшеуі. 35,5ге. 12, 12ден бар, 12,5. Жакшы. Семиз экен, а булар, а? Эки тиш козулар. Жакшы. Канчадан атасыз экен булар? Булар 9 миңден бербедик. 9дан бербедиңиздер. Кочкорлор экен, жалаң бул жерде. 9дан бербедим. TikTok'ta. Канчадан бул, аке, койлор? Койлор 12ден кем бар. 12ден. Бул жерде жалаң кочкор, бул жерде 12ден кеми бар экен. Жакшы. Өтө семиз кочкорлор экен. Бага турган кочкорлор. Ошо мана боланики. Мана боланики. Кочкорду канчада атасыз, аке? Кочкор менден эмес. Эси жок. Чөө калды. Так, Кайсы үчөө, аке? мына үчөө. Мына үчөө, эки үчөө, үчөөбү? Кызыл, кара, кашка. Канчада атасыз эми булар? Кызылды 18 кеми бар. Кызылды 18 кеми бар. Беркилер 16дан кеми бар. 16дан кеми бар. Мынау экен, туугандар. Мынау кочкор кимден экен? Канчада атат, аке? Мына караңыздар, машалла. Вообще бомба. Породасы кандай мунун? Породасы эке? Породасы кандай? Породасы обычный эле. Обычныйды канча деп атасың эми? 30 миң дейбиз. 30 миң. Базар канча берди эми? Канча берди ака? 27 берди. 27. Жакшы берип турган ака. Bu bilan o. 12,5dan oldim nima to'g'risi aytib 12,5 mingdan oldim deydi buni akam. Qo'chqorlar jalan. Uzun qo'chqorlar ekan tug'anlar. Yaxshi. Aygirlarda Qaysi bobol akalar? Qaysini? Qaysini bermaydi? Yo'q, hoji ota. Qaysini? 25 ming so'm. Emasmi 1-2 ming so'm qo'shay? Yo'q, qo'shadigan. Yaxshi qo'zi ekan-da. Boqish kerak. Boqish kerak ekan. Boqiladi bu, hali boqilgani yo'q. Yaxshi qo'y. Endi boqiladi. Yaxshi qo'y ekan. 25 bosh qo'chqor yo'qmi? 25 ta otdi. Мынакей туугандар, сиздер менен Достук каналы болду. Мен кой базарды тартып өттүм.